biologik tizimlarda uchrovchi oksidlanish jarayonlarini ko'rib chiqamiz birinchi molekulamiz bu etanol molekulasi etanol etanol molekulasi inson organizmiga tushgandan so'ng jigarda oksidlanadi va undan etanal hosil bo'ladi etanal va bu jarayonda biz oksidlanish jarayoni ketayotganligini qanday bilamiz buning uchun biz qoidalarni eslab olaylik umumiy kimyodan bizga ma'lum oksidlanish jarayoni deganda biz oksidlanish darajasining ko'tarilishi bilan kechuvchi yoki bo'lmasa elektronlar haqida o'ylaydigan bo'lsak elektronlarni qo'yib yuborilishi bilan kechuvchi jarayonni tushunamiz qaytarilish jarayoni esa albatta oksidlanish darajasi pasayishi va elektronlarni qabul qilish orqali kechuvchi jarayon hisoblanar edi bu yerda ham xuddi shunday bo'lyaptimi yok yoki yo'qmi e'tibor qarataylikchi mana bu uglerodga bu uglerod mana endi bu uglerodimiz boshlang'ich moddada bitta uglerodga ikkita vodorodga va bitta kislorodga bog'langan mahsulotda esa u endi bitta uglerodga bitta vodorodga va kislorodga bog'langan ikkita bog' orqali bundan kelib chiqadiki mana bu yerdagi uglerod bilan vodorod o'rtasidagi bog' elektronlari boshlang'ich moddadan yo'q qolyapti ya'ni ular bu modda tarkibida yo'q haqiqatdan ham bu molekula o'zining elektronlarini berib yuboryapti va buning natijasida oksidlanmoqda organik kimyoda esa biz ko'pincha oksidlanish jarayoni deganda uglerod va kislorod o'rtasida yangi uglerod kislorod bog'i hosil bo'lishi yoki bo'lmasa uglerod bilan vodorod o'rtasidagi bog'ning uzilishini tushunamiz bu holatda ham e'tibor bering boshlang'ich moddada uglerodimiz ta vodorodga bog'langan edi bu yerda esa 1 ta vodorodga bog'lanyapti bundan tashqari boshlang'ich moddada uglerod va kislorod o'rtasida 1 ta bog' bor edi bu yerda esa qo'sh bog' bor demak haqiqatdan ham bu modda bizda oksidlanmoqda albatta qaysi tur modda oksidlansa boshqa bir modda qaytarilishi kerak aynan inson organizmida ko'pincha bu modda mana bu ko'rinishga ega bo'ladi va bunday ko'rinishdagi moddani biz nad deb nomlaymiz nikotinamid adinin dinukleotid va bu holatda moddamiz musbat formal zaryadga ega bo'lganligi uchun mana bu yerga nad plyus deb yozib qo'yaman nad plyus va nikotin amit qism aynan mana shu qism hisoblanadi mana bu katta qism bu nikotin amid qism hisoblanadi r guruh esa bu adenin va dinukleotidning boshqa bir qismlari hisoblanadi bizda qanday qilib bu modda qaytarilishi mumkin agarda biz mana bu vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlarini mana bu moddaga olib bersak nima uchun olib beramiz chunki bizda H+ hosil bo'lyapti to'g'rimi H+ hosil bo'ldi degani mana bu yerdagi kislorod bilan vodorod o'rtasidagi bog' elektronlari bu yerga ko'chdi degani o'z uz o'zidan uglerodda bog'lar soni ko'payganligi uchun endi mana bu elektronlar vodorod bilan molekuladan chiqib ketishi kerak va buning natijasida mana shu elektronlar endi bizning mana bu molekulamizga hujum qiladi va bu yerga kelib birikadi aynan elektronlar vodorod bilan birgalikda natijada mana bu qo'shbog' elektronlari bu yerga ko'chadi bu qo'shbog' elektronlari esa azot atomiga ko'chadi va bizda mana bunday ko'rinishdagi modda hosil bo'ladi bu yerga kelinglar atomlarni chizaman ikkita vodorod mana bu yerga birikyapti to'g'rimi ikkita vodorod atomi bu yerga birikyapti bundan tashqari endi mana bu yerda qo'sh bog' bor bu yerda esa qo'sh bog' yo'q ikkita elektron azot atomiga ko'chib o'tdi va mana bu yerda ham bitta qo'sh bog' bor edi endi bu molekula o'ziga nima qabul qilyapti vodorod elektronlari bilan va bu qismni qanday atashimiz mumkin gidrid deb belgilashimiz mumkin to'g'rimi mana bu qismni demak men gidrid anyon deb belgilashim mumkin ikkita elektronga ega bo'lgan gidrid anyon va bu gidrid anyon mana bu zarrachaga qo'shilyapti musbat formal zaryadga manfiy formal zaryadni qo'shsak neytral holat yuzaga keladi va shuning uchun ham men endi mana bu moddani qanday nomlayman nad H deb belgilayman nad H deb demak bizda de nad plyus nad gacha qaytarilyapti qanday qilib u o'ziga qo'shimcha elektronlarni qabul qilyapti demak elektronlarni qabul qilish bu qaytarilish jarayoni hisoblanadi to'g'rimi elektronlarni o'ziga qabul qilyapti bu modda qaytarilyapti qaysi modda qaytariladi reaksiyada aynan oksidlovchi modda qaysidir modda oksidlovchi bo'lsa o'zi qaytarilishiga to'g'ri keladi demak mana bu moddani biz oksidlovchi agent deb belgilaymiz oksidlovchi agent bizda nat plyus demak oksidlovchi agent ekan endi bu jarayonni kechishiga yordam beruvchi fermentni esa biz alkogol degidraza deb ataymiz alkogol alkogol genaza chunki bu yerda vodorod chiqib ketyapti to'g'rimi degidrogaza degani vodorod chiqib ketadi degani alkogol esa bu spirt moddasidan vodorod chiqib ketayotganligini ko'rsatib beryapti va buning natijasida bizda spirtimiz oksidlanib nad plyus qaytarilmoqda va spirt oksidlanishida nad plyus oksidlovchi agent sifatida qatnashyapti şey endi bu jarayon aslida qaytar jarayon ya'ni etanaldan etanol ham hosil bo'lishi mumkin buning uchun nima bo'lishi kerak buning uchun bizda mana bu modda qaytarilish uchun boshqa bir modda oksidlanishi kerak bo'ladi va bunda e'tibor bering mana bu elektronlar endi bu yerga ko'chadi nad ash oksidlanishida mana bu elektronlar bu yerga ko'chadi va buning natijasida mana bu uglerod vodorod o'rtasidagi bog'lar molekuladan chiqib ketishi kerak ya'ni uglerod bilan vodorod o'rtasidagi bog' elektronlari molekuladan chiqib ketishi kerak shuning uchun bu elektronlar endi qayerga hujum qiladi mana bu yerga hujum qiladi biz o'ylashimiz mumkin mana bu yerda ajralib chiqayotgan zarracha demak belgilab qo'yaman bizda qanday zarracha bo'lyapti yana bir bor gidrit anion bo'lyapti gidrit anion bu zarracha kuchsiz nukleofil aslida o'ta kuchsiz nukleofil lekin uning hujum qilishi uchun mana bu molekulada joy bor elektrofil markaz bor bilamiz kislorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari kislorodga siljigan o'z Uz o'zidan uglerodda musbat qutblanish yuzaga keladi va shu musbat qutblanishga mana bu gidrid anyon hujum qiladi bu elektronlar demak bizda mana bu uglerodga borib birikadi vodorod va uglerod o'rtasida bog'ni hosil qiladi va shu o'rinda mana bu uglerod bilan kislorod o'rtasidagi bog' elektronlari bu proton bilan bog' hosil qilishda qatnashadi mana shunday jarayonda endi nad ash oksidlanmoqda etanal esa qaytarilmoqda chunki nad ash tarkibidan elektronlar chiqib ketyapti etanalga borib shu elektronlar qo'shilyapti demak bizda nad ash oksidlanyaptiyu etanalni qaytaryapti shuning uchun u endi qaytaruvchi agent hisoblanadi qaytaruvchi agent demak biz nad ni ko'rsak uni qaytaruvchi agent deyishimiz mumkin ekan nad ni ko'rsak oksidlovchi agent deyishimiz mumkin ekan buni eslab qolish uchun siz nad ga e'tibor qaratishingiz mumkin bu yerda nad ash tarkibida vodorod bor vodorod esa ko'pincha qaytaruvchi agentlarni tuzilishini belgilab beradi chunki biz organik kimyoda qaytarilish jarayonida ko'pincha uglerod bilan vodorod o'rtasidai yangi bog' hosil bo'lishini tushunamiz ya'ni uglerod yana ko'proq vodorodga bog'lanishini tushunamiz o'zining tarkibida vodorodni tutyaptimi demak nad ashni biz qaytaruvchi agent deyishimiz mumkin endi boshqa bir reaksiyaga e'tibor beraylik mana bu reaksiyani ko'ramiz bu holatda mana bu molekula sizga tanish albatta chunki o'tgan darslarda ham ko'rdik fenol molekulasi fenol molekulasi agarda biz fenol molekulasini oksidlasak ya'ni uglerod bilan mana bu uglerod va mana bu uglerod bilan yangi uglerod kislorod bog'larini hosil qilsak unda mana bu modda hosil bo'ladi demak oksidlasak mana bunday modda hosil bo'ladi bu moddani biz benzo deb nomlaymiz benzo xinon mana bunday chunki ko'rib turibsiz bu yerda uglerod bilan yangi kislorod bog'lar hosil bo'lyapti va bu jarayonni amalga oshirish uchun biz masalan jons reaktivini qo'shsak ham bo'laveradi jons reaktivi aynan mana shu yerda spirtni ketongacha oksidlashi mumkin bo'ladi endi benzoxinonni biz qaytarishimiz mumkin benzoxinonni qaytarishimiz mumkin mana bu yerga yozaman qisqartirib albatta qaytarishimiz mumkin va buning natijasida bizda mana bunday ko'rinishdagi modda gidroxinon hosil bo'ladi gidroxinon gidro chunki mana bu moddaga siz umumiy formulasiga ikkita vodorod qo'shsangiz mana bunday modda hosil bo'ladi shuning uchun ham gidro deb nomlanadi bu modda endi gidroxinonni yana oksidlab biz benzi olishimiz mumkin bu jarayon qaytar jarayon ham hisoblanadi bu ishni amalga oshirish uchun ko'plab oksidlovchilardan foydalanish mumkin qaytarishni amalga oshirish uchun ham ko'plab qaytaruvchilardan foydalanish mumkin asosiysi biz bilishimiz kerak bo'lgan qism nimada bu mana bu uglerodlarda agarda bu moddadan bu moddaga o'tsak qaytarilish jarayoni kechayotganligi bundan bunisiga o'tsak oksidlanish jarayoni kechayotganligi buni ko'rish uchun biz nima deb aytdik ugleroddagi kislorod bilan bog'lar sonini sanashimiz kerak masalan bu uglerodimiz ikkita bog' orqali kislorodga ki bog'lanyapti bu uglerod esa bitta bog' orqali demak bu yerda uglerod kislorod bog'lar soni kamaymoqda demak biz bu jarayonni qaytarilish jarayoni deymiz agarda teskarisi bo'lsa mana bu yerda uglerod masalan bitta kislorod bilan bog'langan bu yerda esa uglerod ikkita bog' orqali shu kislorod bilan bog'langan demak uglerod kislorod o'rtasida yangi bog' hosil bo'lyapti bunday bog'lar soni ortyapti demak bu jarayon oksidlanish jarayoni bu moddadan bunisiga o'tish oksidlanish bundan bunisiga o'tish esa qaytarilish endi mana bu moddaga e'tibor qaratsak aynan inson organizmida uchrovchi modda bu moddamiz ubihinon deb nomlanadi ubihinon ubi qismi aynan inglizcha so'zdan olingan va hamma joyda uchrovchi degan ma'noni bildiradi nima uchun chunki bu modda inson organizmidagi istalgan hujayrada uchraydi va bu modda nafas zanjiridagi asosiy moddalardan biri hisoblanadi endi bu yerda ko'rib turibsiz aynan shu molekula ichida xinon benzoxinon molekulasining qismi joylashgan mana bunday alohida ajratadigan bo'lsak benzoxinon molekulasini mana bunday ajratsak ko'rib turibsiz benzoxinonning xoslasi ekan ubihinon uni biz yana koenzim q deb ham ataymiz mana shunday nomda ham uchratishingiz mumkin aynan biokimyo darsliklarida va bu modda inson organizmida mana bu moddaga o'tishi mumkin bu moddani esa mana bu moddani biz ubihinol deb ataymiz chunki bu yerda spirt guruhlar bor keton guruhlar emas ubihinol va ubixinondan ubixinolga o'tish jarayonida e'tibor bering bizda gidroxinon halqasi hosil bo'lyapti gidroxinon halqasi qanday jarayon kechyapti qaytarilish jarayoni kechyapti qaytarilish nima uchun chunki e'tibor bering mana bu uglerod bu yerda kislorod bilan ikkita bog'ga ega bu yerda esa uglerod kislorod bilan bitta bog'ga ega demak uglerod va kislorod o'rtasida bog'lar soni kamayyapti bunday jarayon esa qaytarilish uchun xos mana bu moddada qaytarilish ketyaptimi demak qaysidir modda oksidlanishi kerak qaysi modda albatta nad ash molekulasi nad ash molekulasi bu jarayonda endi oksidlanadi va oksidlangan modda bizda nima dedik qaytaruvchi agent hisoblanadi qaytaruvchi agent buni yuqorida ham ko'rdik qaytaruvchi agentimiz reaksiya natijasida qanday moddaga o'tyapti nat plyus molekulasiga o'tyapti nat plyus molekulasi, molekulasi albatta qaytarilyapti demak u aslida oksidlovchi agent ekan agarda biz mana bu reaksiyani teskarisiga ko'rsak unda nat plyus oksidlanish reaksiyasida qatnashuvchi oksidlovchi agent bo'ladi va o'zi qaytariladi aslida mana bu reaksiyalarni ko'rgan holatda biz biokimyo darsliklaridagi barcha jarayonlarni to'liq tushuntirib bera olmaymiz ammo bizning maqsadimiz bu yerda mana shu murakkab jarayonlarni aslida oson mexanizm bilan oson tushunchalar bilan tushunib olish mumkin ya'ni mana shu joyda qaysi modda oksidlanyapti va qaysi modda qaytarilayotganligini biz bemalol mana bu uglerod va kislorod o'rtasidagi bog' soni yoki bo'lmasa elektronlarni ko'chishi orqali bilishimiz mumkin ekan